go'shaklar bilan qoplangan suyaklar. Qur'oni Karimda zikr etilgan yana bir ilmiy ajoyibot. Bu homilaning ona qornida rivojlanish bosqichlarining batafsil bayon etilganligidir. So'ngra bu nutfadan laxta qonni yaratib, laxta qondan bir tishlam go'shtni yaratib, bir tishlam go'shtdan suyaklarni yaratib, bu suyaklarga go'shtni kiydirdik. So'ngra unga jon kirgizib, avval boshdagi bir tomchi suv nutfadan butunlay boshqa bir jonzot holida paydo qildik. Bas, eng go'zal yaratguvchi, ya'ni yo'qdan bor qilguvchi bo'lmuş Alloh barakotli buyukdir. Mo'minun surasi 14-oyat. Oyati karimada ona qornida homilaning avval suyaklari shakllana boshlashi, so'ngra ularning ustini go'sht qoplab mushaklarga aylanishi haqida xabar berilmoqda. Yaqin paytlargacha embriologiya fani homilaning suyaklari va go'shtlari, ya'ni muskul to'qimalari bir paytda hosil bo'lib, birgalikda rivojlanadi deb hisoblar. Va hatto bir qator olimlar muqaddas Qur'onning yuqorida keltirilgan oyatlarini ilm fanga to'g'ri kelmaydi deb inkor qilib, tanqid ostiga olar edilar. Ammo bir necha yil avval mikroembriologik tadqiqotlar davomida eng so'nggi zamonaviy texnologiyalar va o'ta sezgir asboblar yordamida mazkur oyatlardagi ma'lumotlarning inkor qilib bo'lmaydigan fiziologik dalil ekanligi aniqlandi. Bu jarayon embriologiya bo'yicha insonning rivojlanishi deb nomlangan asarlardan birida shunday tavsiflangan. 6-chi haftada tog'oysimon to'qimalarning shakllanishi davom etadi. Ayni paytda qattiqlashishning dastlabki belgilari namoyon bo'la boshlaydi. Ya'ni dastlabki suyak pardalar paydo bo'ladi. 7-chi haftaning oxirida uzun suyaklar batamom qotadi. Mushak hujayralari suyakni o'rab turgan to'qimadan ajralib, mushak to'qimasini hosil qiladi. Shunday qilib, mushak to'qimasi suyaklarning oldi va orqasida joylashgan muskullar guruhiga bo'linadi. Dunyodagi eng mashhur embriologlardan biri Kanadadagi Toronto universitetining anatomiya va hujayra biologiyasi professori Keyt Mur Qur'oni Karimdagi mana shu ilmiy mo'jizani ilk bor aniqlagan olimlardan biridir. Qur'oni Karimning homilaning ona qornidagi rivojlanish bosqichlari va uning dunyoga kelishi haqidagi oyatlarini diqqat bilan o'rganib chiqqan professor Mur shunday xulosaga keladi. So'nggi 3 yil davomida men Jiddadagi Qirol Abdul Aziz universitetining embriologiya qo'mitasida ishladim va insonning ona qornida paydo bo'lishi hamda uning ona qornida rivojlanishiga doir Qur'oni Karimda kelgan kashfiyotlar haqidagi izohlar ustida ishlashga yordam berdim. Dastlab men bu bilimlarning 7-chi asrdayoq Qur'oni Karimda ochiq-oydin yozib qo'yilganligidan hayratga tushdim. Chunki u paytda hali embriologiya fanining o'zi bo'lmagan edi. Ishonchim komilki, bu bilimlar Muhammad Rasulullohga Alloh taolo tomonidan nozil qilingan. Zero bu bilimlarning ko'pchilik qismi insonlar tomonidan bu oyatlar tushganidan keyin oradan bir necha asr o'tgachgina kashf qilindi. Mana shu holat menga Muhammad Rasululloh Alloh taoloning haq payg'ambari ekanliklarini isbotladi.